Navbatdagi mashinamiz Nexus 2 Prosto gidravlika. Pul arzonroq bo'lsin degan akalarimizga ma'lumotlar video davomida. Navbatdagi mashina Nexus 2 2010 yil 305 ming yurgan Prosto gidravlika. Balonlari ham o'rta holatda yaraveradi, ishga yaraveradi. Salonlarining holatini ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Barlar yani var ekan, magnitofonları var. Kreskasiga keladigan bo'lsak, 30% kreskasi bor deyapti. Kreskasi unaqa oshcha ichiga o'tmagan deyapti. Lak sepilgan, aslanni o'zi ishlayapti. Mashinamiz metan gazda. 5200 kami bor ekan narxi. Egalari nomerini yozamiz, aloqaga tushib olasizlar. Holati yaxshi mashinani. Balonlari ham mana ko'rib turibsizlar.